Assalomu alaykum, Katal olam kanali obunachilari. Yana navbatdagi ko'mirni qaytayotgan xonadonga yetib keldik. Xudo xohlasa, bugun ustalar o'zlarining ishini yakunladilar. Yana kamera ortida yana ustalar o'zi, xudo xohlasa. Bu xonadon ancha uzun pul ketdi, chiqata sistemada bo'ldi. Aytib tushuntirib o'tamiz. Bu obyektimiz Shavot tumani, Bo'yroqchi qishlog'i. Kamjoy qishlog'i. Ha, Kamiljon Tanazov qishlog'i, Ostona mahallasi, Ostona mahallasida, Ostona 19. 19 uyda joylashgan, xudo xohlasa. Ko'chasi. Ha, Ostona ko'chasida joylashgan. Bu yoq bozor bilan ko'pchilik o'zi mahallalar ko'rgan, xudo xohlasa. Ha, birinchidan ko'rsatib tushuntirib o'tamiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha. Yana bu yerga российский radiatorlar qo'yildi. Qalinligi 10 santilik. Bir tanasi 2 kvadratni qizdiradi. Bu yerga masalan dalana, garaj, bu yoq tarafdan quyosh tushgani sabab, bu yoq tarafdan ko'p sovuq kelmagani sababi uchun ozroq qo'yildida bu yerga. Orqa tarafa kaltasidan 40 santimetrdan 15 tanami, 18 mi? 18. 18 dona qo'yildi 40 santimetrdan. Bu yoq tarafa. Ana, eyvallah. Bu yerga sig'magan vaziyatda sig'maydi-da, bu yerga kaltaroq qo'ydik, mana turban o'tishlari. Подоконник. Ha. Bu yoqda yana birinchi, ikkinchi точка si yana ishlab o'tilishi. Bu xonaga kirish shart emas, bola uxlayapti bu xonada. Bu xona shart emas. Zala kiraveradi. Ha, bu yana uchinchi xonasi bu yoqda ekan, bu yoqdan ko'rsatib o'tsak. Bu yoqdan ko'rsatasizmi? Ko'rsataman, ko'rsataman. Ishonmayman ko'rsatib. Mo'may ham bor. Mo'may bo'lsa shart emas, ko'm uxlayotgan bo'lsa. Ya, uxlamabdi. Masalan, bu yoqdan Свет yo'q. Narsa o'sha o'shani qo'yib qarang. Yana beram to'rtinchi batareyasi yana. To'rtinchi batareyasi beram nechasi qo'yildi beri? 15 qo'yildi o'xshaydi beri. 15 qo'yildi, chunki bu yoqdan quyosh keladi, sovuqqa quyosh bilan asosiy quyosh bilan tushadi-da. Hamda bu ham наружный стена emas mana, bu ham ikkala наружный стена da bu. Shuning uchun bu yerga sal ozroq qo'yildi, ham bu yoqdan ne keladi? Bu sovuq kelmaydi bu yoq tarafdan. Quyosh asosiy qizdirib turadigan tarafi bo'ladi. Sovuq kelish ehtimoli kam bo'ladi-da bu tarafdan. Yani российский trubalar qo'yilib ishlandi. Pasti O'zbekistonda 2,5 стенка li truba bilan ishlandi. Orqasina audio kran qo'yildi. Bu ham 10 santilik. Endi qalinligi 10 santi, endi ninasi 30 40 santi. Bu 2 kvadrat emas, mana bir danasi 1,7 kvadratni qizdiradi. Shkafni oraya dim ko'rsatib qo'yibdilar bozorga. Uni so'ng deb turaman. Bular aloqasi yo'q. Qolgan Buni o'zidasini kerak bunga. Ixtiyor. Odam bo'lsa shart emas. Qo'yaymi Odam buni yo'q. bo'lsa. Bu xona o'tdi. Uxlab yotibdi u yerda. Orada 20 qo'yildi bering. 20 degan, 60 ya 50 ta. 20 qo'yildi bering hozir. Bu yerga u 40 santilik emas. 50 santilikdan qo'yildi. Tungi bir birinchi точка ham foydalanuvga balandroq. Orqa javob kasbonni egasini g'ayinlarni 40 santilik qo'yildi-da bu yerga. 40 santilik qo'ygan egasini 2 kvadrat 1,7 ga qizdirgani bilan, lekin 1,4 1,3 hisobladik uni. 40 santiliklarni baribir. 1,3 kvadratda hisobladikda birisini. O'zini dokumentida qizdiradi u. Lekin bu sovuqdan hisobot olganda, masalan, yani balandligini inobatga olganda qizdirolmay qolishi mumkin. Shuning uchun запасы bilan hisoblanadi. Bularni shu 1,6, 1,7 dan aralardan 1,3 dan hisoblanadi. Подача обратка lar bormi bu yerda? Endi baribir bo'lgani bilan bu yoq tarafingiz orqa tarafda, ham katta xona. Orqa taraf bo'lgani o'zini ko'proq qo'ymasa bo'lmaydi mana. So'ng keyin bu mana ham qo'yilgan, necha dona qo'yilgan beri? 7. 7 dona qo'yilgan. Mana chalroq qizib turishi kerakda, bu yo'nadi 10 darajada. Yanına kelib, yana 30 kilovatlik 300 kvadratni qizdiradigan верхний горение eshiklarida foydalanadigan котёл qo'yildi buni yana. Mana qizdirib ko'rdingiz axir. Bor. Bunda batareyalarni отдельно qizdimi, qizmadimi turib ko'rish shart emas. Hammani o'zingiz ko'rdingiz axir. Bor, ko'rdim. Ustalar xudo xohlasa topshirdilar. 15 minut ichida ham yer ajoyib qizdi. Pastlar ham qizdi axir, zaxirning bor. Bor. Oxirgi batareyagacha borib bir xil qizdi. Bo'ldi yana. O'sha yerlarni qopqoqlar hammasi yana shunday ochiladi, darrov tortasiz yana. Yana. Endi bilasiz, uni ochasiz. Darrov ochilib yopiladi yana. Yana bu yerlar 3 qatorda ishlangan buni yana. Bir, unda ikki, arada az biz karton ham bor-da. Yana sheringiz qop-qorami, qop-qora bo'lib turadi, sheringiz ham qora bo'lib turadi. Umuman kuymaydi bu. O'tda kuymaydi. O'tda kuymaydi bu. Ber ham kuymaydi, hech yerda kuymaydi. Yana buni ham shu bir tortgandan ochasiz yana. Ichidan. Yana bu болт degani болт emas bu. Болт kini регулировка bo'lishi uchun болт. Yana bu yeringiz ham masalan bir yildan keyin qisman kelsa, yana shu yerda болт tushib, mana bu yerga ko'rsatishini. Masalan, ichidan qismin qoladigan bo'lsa, masalan, bir yil mobaynida qattiq qoladida. O'sha yerni ikkisini bo'shatib, yana urasiz, yana qisadigan bo'ladi. Регулировка. Регулировка joyida bu. Endi tozalaydigan yeri 130lik улитка qo'yiladi buni. 130 ina nasosni ulanishlari o'sha yerdan shunday bilan tutdi buni. Nasosni ko'rsatib, yana shunday bilan tutdi. 32 6lik nasos. 120lik ne qo'yilgan, yana дымоход lar. Bu kotelni o'zini bahosi 7 million 700 ming so'm bu. Утепление bo'lmaganda bu. Короче, beri 120 metrmi truba ketdi beri, to'g'rimi? 120 metr truba. 20. Bu truba metri 30 ming so'm. Arzi 20 trubamizni metri 25 ming so'm российский si. 20 ligi. Keyin radiatordan o'xshay chatana ketdi beri. 117 dan. 117 dan 117 da. Ha, 117. 117 dan radiator. Общий hisobda 31,5 million bo'ldimi? Ha. Общий hisobda daftarda Qo'l ketdi. Qo'l haqqisi hamma shuni ichida. Общий 31,5 million pul bo'ldi. Qizig'anni olib ko'rdingiz o'zingiz. Ha. O'zingiz qabul qilib oldingiz. Sayyoqdimi ustalarni qilgan nima kamchiliklari bo'ldi? Kamchilik yo'q, dim ajoyib ishladilar, puxta. Bir yerdan ham suv yuborganda bir yerdan ham bir izg'ar ham chiqqan yo'q. Kamchiliksiz ish bo'lmaydi-da baribir. Kamchiligi bo'ladigan bo'lsa qilib beramiz lekin. Vaqtida kelib bartaraf qilib beramiz. Masalan, sizda ey falonni zo'r ajoyib ekan bu ko'rib maqtab obunachilarga ko'rib vaz o'qib bu yerda falon aytamiz, motivatorlik atish niyatimiz yo'q bu yerda. Boshqa ustalarni yere urib. Hamma usta zo'r, hamma usta ishine gap yo'q. Hamma ustalar ham yaxshi. Ko'rib bizlar o'tgan bilan hammanikini успеть etib beramiz bizlar baribir. Mana shu maqsadda aytchakim, просто hammani ishini ham gap yo'q, просто na kamchiliklari bo'lsa qilib beramiz. Shu дымоход ni lekin mahkamlash kerakmi deyman, shamolda sal o'ynayman, endi qo'lda siltanadi. Дымоход ni mahkamlab beradi, mana shu narsalar kelib beradi. Ha. Armatur bilan shuni kelib beradi. O'ynab tutdim. Lekin garantiya qo'ydilar dag'in. Endi bu o'ynagandan aytibman-da. Ha, bo'ldi, shuni uzatib beradilar shu yerni. Yana işte бачок larni qo'yilishi, kim shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastda nomerlar, telefon aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa доставка si bilan ishlab beramiz. Kotelni o'zi kerak bo'lsa ham, Xudo xohlasa kotelni ham yetkazib beramiz. Доставка si bo'ladi. Ular ham nasozlangan. Ajoyib. Bo'ladi, yaxshi. Sog' salomat bo'lasizlar.